Assalomu alaykum. Men adım Ulug’bek Karimov. Data o'quv markazında Grafik dizayn 707 guruhunda o'qiyman. Men hozir sizlarga Envato marketing uchun flyer dizaynni yasab ko'rsataman. Dizaynimiz ham bitti, tayyor bo'ldi. Endi buni o'sha sayda joylasa bo'ladi. Men bu dizaynni 20 minut davomida yasadim. Shriftlarni davomida.com saytidan oldim. Rasmni Yandex'dan skazatib oldim. Benzi formatda. 20 minut ichida ishlash uchun men 2 oy shurda o'qib shunday natijaga yetdim. Avval qiyin deb o'yladim bu narsani, lekin bilgan odamni uncha qiyin emas ekan. Men shu data o'quv markazidan kelib ko'p narsani o'rgandim. Shu 2 oy davomida xudo xohlasa keyingi 3-chi oylikdan bundan ham ko'p narsalarni o'rganib, kuchli dizayner bo'lish